bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillahi robilal Muhammad. assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh hurmatli kanal obunachilari sizlar bilan birgalikda al arabiyatu bayniyda kitobining 1 a qismidagi darslarni o'rganishni davom ettiramiz avvalo ekranda ko'rinib turgan hevarni birgalikda audiosini eshitib olib keyin esa ترجمة درسنا إلى أين تذهب يا غسان؟ أذهب إلى المدرسة الوقت مبكر الساعة الآن السادسة صباحاً المدرسة بعيدة عن البيت متى يبدأ اليوم الدراسي؟ يبدا الساعه السابعه صباحا هل تذهب بالحافله لا اذهب بالسياره متى ينتهي اليوم الدراسي ينتهي الساعه الواحده ظهرا كم حصه تدرس في اليوم ادرس ست حصص في اليوم ماذا تفعل في الاستراحه اذهب الى المكتبه

ya yeah, bu yerda harfi nido ya'ni o'zbek tilida undov so'ziga to'g'ri keladi de, e deb tarjima qilamiz g'ossan ism e g'ossan sen qayerga boryapsan azhabu tazhabu sen boryapsan azhabu men boryapman ila ga al madrasati maktab azhabu men boryapman maktabga ila harfi jar bo'lganligi uchun al madrosatu so'zi kasra olib majrur holatga tushdi ila borligi sababli ilal madrasati deymiz al vaqtu mubakkir al vaqtu vaqt mubakkir erta arab tilida bu turdagi gaplar ya'ni ega ot kesimli gaplarda ega ya'ni mubtado aniq holatda bo'lishi va xobar ya'ni ot kesim qismi noaniq holatda bo'lib tanvinda bo'lishi kerak qoida bo'yicha ya'ni al vaqtu qoidaga binoan al olib aniq holatda keldi shu sababli tanvinning biri tushib qoldi al vaqtu mubtado marfu holatda ya'ni bosh kelishikda turibdi shunga muonan bunga qarashli bo'lgan ya'ni bunga taalluqli bo'lgan xabar ham marfu holatda bo'lishi kerak biroq noaniq bo'lishi kerak bu mubakkir shuning hisobiga tanvin olyapti bu yerda al yo'q qoida bo'yicha to'g'ri keldi al vaqtu mubakkirun ya'ni vaqt erta hozircha erta deb tushunishimiz mumkin endi savol tug'ilishi tabiiy Al vaqtun mubakkirun desa nima bo'ladi desangiz men aytaman vaqtun mubakkirun bo'lsa bu gap bo'lmaydi bu so'z birikmasi bo'lib qoladi ya'ni vaqtun mubakkirundan keyin yana nimadir kelishi kerak Ya'ni nimadir kelmasa yani, nuqta qo'yib qo'yilsa gapemas va fikr xato ifodalangan bo'ladi Shuning hisobiga al vaqtu mubakkirun afzaldiroq. gap holida aytmoqchi bo'lsak asaatul anas sadisatu sobahan saatu soat al an hozir sadisa olti sobah tong hozir tonggi soat olti bu yerda ham xuddi shu qoidalar bu yerda sobahan nega an olib keldi desəngiz arab tilida zamonni va makonni bildiruvchi so'zlar mansub holatda bo'lishi kerak ya'ni bu zorfu zaman deyiladi va shuni hisobiga mansub holatda bo'ladi ya'ni paytni bildirayotganligi uchun al madrosatu baidatun al madrosa maktab baidatun uzoq nega endi ba'idatun tamarbuta tə, oldi desak unga taalluqli bo'lgan madrasa so'zimiz muannas jinsida keldi va biz shu ning hisobiga baidun so'ziga tamarbuta qo'shamiz qoidaga binoan al olib -al, al madrasatu aniq shaklda keldi gapni hosil qilishlik uchun baidatun esa xobar bo'lib tanvin domma oldi va gapni tashkillashtiradigan asosiy qismlarni o'zida jam etdi endi an baidun an degani dan uzoq ya'ni al bayt uy maktab uydan uzoq bo'ldi al bayti nige, i oldi ya'ni kasra oldi desangiz an bu yerda harfi jar harfi jar bo'lganligi uchun anil bayti bo'ldi yani, ana endi nega an o'zi oxiri sukun bilan tugaydiyu lekin bu yerga yana kasra qo'yyapmiz desa ya'ni arab tilida o'zidan keyingi kelgan so'zga qo'shib o'qishimiz uchun sukuni bilan tugagan so'zlarga kasra berib aytamiz an edi an albayti deb aytish xato shuni hisobiga anil bayti deb qo'shib o'qiymiz yoki masalan bo'lishi mumkin Xo'p, ud hul yo bu boshqa qoida hozir xayolimga kelmadi keyingisi mata yada ul yavmud derosi mata qachon yabdau boshlanadi Al yawmu bugun dirasi dars ya'ni dars bugun qachon boshlanadi bugungi dars qachon boshlanadi agar bugun dars qachon boshlanadi deganimizda edi yawma desak to'g'ri bo'lardi bu yerda al yawmu kelibdi demak bugungi dars deb tarjima qilamiz mata bu yerda sur o'zbek e, tilida so'ra qolmo to'g'ri keladi qachon degani yap boshlanadi yap dou nega uchinchi shaxs ya'ni g'oyib birlikda keldi desangiz dirosi bu yerda alyomu so'zi muzakkar jinsda shuning hisobiga yap muzakkarda alyou birlikda yabdou birlikda ishlatilmoqda Mata maaado qachon boshlanadi Al-yawm umud derosiy bugungi dars qachon boshlanadi Al-yawm umud derosiy bu yerda moslashgan aniqlovchini hosil qilmoqda buni hikoya darslarimizda moslashgan aniqlovchi haqida ma'lumot berganmiz ushbu video ostida ham linkini qoldiramiz albatta keyingisi yapda saata sat sobahan yap sa boshlanadi saat ana endi bu yerda vaqtni bildirayotganligi uchun saata mansub oldi saata sabiata ya'ni soat yettida sobahan ertalab ertalab degan so'z ham vaqtni bildirganligi uchun mansub holatda ya'ni fatha olib keldi o'zbek tilida mi so'roq yuklamasiga to'g'ri keladi ta habu sen borasan hal ta habu sen borasanmi bi degani biron nimaningdir vositasi bil hafilati bo'lsa avtobusda sen avtobusda borasan endi e'tibor beramiz. ila beramizila masalan men ana ahabu ilal madrasati desam men maktabga boraman bo'l. men endi o'sha maktabga avtobusda boraman desam ana ahabu ilal madrosati bil hafilati deb aytaman tushunarli biron bir transport vositasida bo'lsa ta azhabu bi yoki biron bir binoga yoki biron bir joyga bo'lsa azhabu ila ya'ni men boraman degan ma'noda ishlataman hal ta hab bilhaiai degani sen avtobusda borasanmi bi bu yerda harfi jar bo'lganligi uchun hafiati yana kasr oldi la yo'q az-habbu bis-sayyarati. Men maşinada baram. Sayyaratu'n maşina beborlüyüçün sayyarati mashine, oldu. Metə, qaçan? Yentəhi, tügeydi. Al-yom dərəsi. Dərs günü qaçan tügeydi, yəni dərs vaxtı qaçan tügeydi. Yentəhi, tügeydi. As-sa'atu vahidatun. bu yerda yana vaqtni bildirganligi uchun mansub holatda fatha olib keldi soat birda tugaydi zuhron bu yerda endi zuhron peshin vaqti tush vaqti soat birda tugaydi deb tarjima qilamiz zuhron ham vaqtni bildirganligi uchun tanvin fatha olib kelmoqda kam necha yoki nechta hs hisso degani bu dars vaqtiga ishlatiladi necha soat o'zbek tilida darsni ifodalash masalan bugun necha soat darsing bor deb o'zbek tilida ishlatishimiz mumkin soat deymiz shuning uchun tarjimaga to'g'ri berishlik maqsadida kam nechta demak hessotan kam nechta degan ma'noni bildirishligi uchun biz undan keyin kelgan otni mansub qilishimiz kerak ekan masalan kam toliban fil fasli bo'lsa sinfda nechta talaba bor bola kamdegani necha soat tadrusu sen o'qiysan yawmi bugun bugun sen necha soat darsing bor yoki bugun sen necha soat darsda bo'lasan degan ma'noda kelyapti Adrusu men o'qiyman sitta hissasin. endi nega sitta mansub bo'ldi desangiz adrusu fe'l feldan keyin kelgan so'z mansub bo'lishi kerak sitta hisosin endi bu yerda sitta son sondan keyin kelgan ot ya'ni 10 o'nlikkacha bo'lgan sonlarda sonlar bilan kelgan otlar ko'plik shaklda bo'ladi hissotun dars soati edi hisosin uning ko'plik shakli feo demak bugun menda 6 soat dars bor yoki men 6 soat darsda o'qiyman olti soat darsda qatnashaman deb tarjima qilamiz o'zbek tiliga kelishtirishlik uchun maza tafalu istirahati. maza nima tafalu sen qilasan fil istirohati bo'lsa dam olish vaqti sen dam olish vaqtia nima qilasan i maktabatun bu yerda kutubxona men kutubxonaga boraman a ia yoki laboratoriyaga boraman shunday qilib hivar o'z nihoyasiga yetdi ana endi yangi so'zlarga qaraymiz al an hozir muxtabar laboratoriya maktabatun kutubxona al vaqtu vaqt istirohatun dam olish ana endi savollarga javob beramiz buni mustaqil o'zingiz javob berishga harakat qilib ko'ring men savol shunchaki o'qib tarjima qilib beraman دمج التدريب أجب عن الأسئلة باختصار من ذهب إلى المدرسة؟ كم؟ مكتب كبارت متى يذهب إلى المدرسة؟ قشان؟ مكتب كبارت مكتب كبارت متى تبدأ الحصة الأول؟ إيه تغطين متى تبدأ الحصة؟ متى تبدأ الحصة الأولى؟ برنجت صوت نيجي لبشرنا على متى ينتهي یوم الدراسي؟ درس کنه قچان تقیده یعنی نجده تقیده كيف يذهب غسان الى المدرسه؟ غسان مهدب که قناه کم كم حصتاً يدرس في اليومی؟ بگون چه ساعت درس اقیده یا که ساعت درس تقدر شده يذهب في dam olish vaqti u qayerga boradi shunday qilib bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi agar sizga video manzur kelgan bo'lsa video ostidagi like tugmachasini bosishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat biron bir kamchilik bizdan kamchilik o'tgan bo'lsa izohga yozib qoldirishingiz mumkin yoki qandaydir bir savollaringiz bo'lsa o'zimga aloqaga chiqishingiz mumkin raqamlar shu kanal axborot qismida berib o'tilgan vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh